Mana, hozir amma Didit bilan keladi. Uradi seni, mana shuncha tez olib bor do'konga. Gul. Yo'q, do'konga borib qo'y. Gul. Ya, amma at qiladi qo'ymasak. Amma keyin at qiladi. Pulini berish kerak. Nimaga olib chiqding? Ya, shu do'kondan olding-ku. Uyda yo'q edi, do'kondan olding sen. Uyda yo'q, bu faqat do'konda bor bu narsa. Hozir amma kelsa aytib beraman. Amma kelsa seni at qilaman do'kondan olganing uchun.